Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va UzReport TV navbatchilik qismi ko'rsatuvining yangi sonini taqdim etadi. Assalomu alaykum. Tanishing bugun dasturimizda. Qoidabuzarlarga chora ko'rildi. Haydovchilik guvohnomasi va'da qilganlar qamoqqa olindi. Sizning nomingizga kredit rasmiylashtiramiz desa rozi bo'lmang. Qoidalar buzish uchun emas, aksincha amal qilish uchun chiqarilgan. Bu esa o'z navbatda bizning xavfsizligimiz uchun xizmat qiladi. Hozirgi lavhamiz qoidabuzarlar haqida. Toshkent shahridagi oliy o'quv yurtlaridan birida bir guruh bitiruvchi talabalar tomonidan yo'l harakati qoidalari bilan bog'liq qoidabuzarlik sodir etildi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoda bitiruvchilar avtomobil salonidan tana qismini tashqariga chiqargan holda, ayrimlari esa mashinaning ustiga va yuk qismiga joylashib, transport vositasida harakatlanganlar. O'zingizning hayotingizni, ularning hayotini xavf ostiga qo'yib, transport vositasini birinchi bo'lib siz oldi harakatlanasiz. Qilgan xatoimni tushunyapman. Hammadan uzr so'rayman. Qilgan ishimdan ustaman, boshqa qaytarilmaydi, kechirishingizni so'rayman. Bunaqa tarqab ketishini bilmagandim. Qilgan ishimdan ustaman, bunaqa video olishlarini tavsiya bermayman. Yuz bergan voqea yuzasidan bitiruvchi talabalar uchun universitet rahbariyati hamda Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan muhokama majlisi o'tkazildi. Unda har bir ishtirokchi bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, o'rnatilgan tartibda tushuntirish ishlari olib borildi. Alam qiladigan joyi birinchi kurs emas, 4-chi kurslar, bitiruvchilar. Birinchi kurs bo'lsa ekan tarbiyalasa bo'lardi. 4-chi kursni bitirib ketayotgan bolalarning qilayotgan xatti-harakati juda ham jamiyat uchun yaxshi ish emas. O'zingizlarni, ota-onalarni, o'qituvchilarni yuzini yerga qaratyapsizlar. Bitirguncha nazoratga olinadi. Bular bilan hozir mana profilaktik ishlar olib borilib, bular bilan hammasi bilan masala bo'yicha yana takroriy bu holat bo'lsa, qattiqroq chora ko'rish, xatti-harakatlari tushuntiriladi bularga nisbatan. Muhokama so'ngida qoidabuzar talabalarning har biriga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasi 4-chi qismiga asosan bayonnoma rasmiylashtirildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan firibgarlarning faoliyatiga chek qo'yildi. Hozirgi lavhamiz shu xususda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot texnologiyalar sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasining ma'lumot berishicha, jinoyatda gumonlangan shaxslar Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali maxsus kanal yaratishadi. Unda o'qimasdan imtihonsiz B, BS toifadagi haydovchilik guvohnomasini 3 kunda tayyorlab beramiz deb e'lon qo'yishadi. Firibgarlar jabrlanuvchilarga bu ish uchun 1 million 800 ming so'mdan 3 million so'mgacha to'lov qilish kerakligini aytishgan. Pul esa oldindan olinadi. Bu aldovlarga ishongan fuqarolar ham to'lovni amalga oshirishadi. Pullar o'zlashtirilgandan so'ng yozishmalar o'chirib yuboriladi. Mening ishim faqat insonlarga yozishadi, Telegram messenger kanaliga. Shu kanalni menejer edim. Savollarga javob berib, ularni shu narx-navolar bilan tanishtirishadi. Noqonuniyligi esa shu o'ylab ko'rgandim bu narsani. Juda ham afsusdaman, kechirim so'rayman. Я искренне приношу свои извинения всему народу и всем людям, которые были как-то обмануты. Я искренне приношу свои извинения за то, что как-то вообще был участвен в этом и замешан. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot texnologiyalar sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida mazkur jinoyatga qo'l urgan 2 nafar shaxs qo'lga olindi. Ular mazkur xatti-harakatlari bilan odamlarni aldab jami 26 million 500 ming so'm zarar yetkazishgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Hurmatli fuqarolar, haydovchilik guvohnomasini avtomaktabda o'qib, belgilangan imtihonlarni topshirib, so'ngra olishni tavsiya etamiz. Firibgarlardan ogoh bo'ling. Hozir sizga beradigan ma'lumotlarimiz qiziq bo'ladi degan umiddamiz. Bugungi kunda maishiy texnika, smartfonlar va boshqa buyumlarni kreditga bo'lib to'lashga sotib olish keng ommalashgan. Bu albatta fuqarolarga bir muncha qulayliklarni yuzaga keltiradi. Kreditga buyum sotib olganingizda albatta o'rtada shartnoma bo'ladi. Shartnomada to'lovni qaysi paytda amalga oshirish, qanchadan to'lash,
to'lovni eng asosiysi kim to'lashi aniq tiniq qilib yozib qo'yiladi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga fuqarolardan kelib tushayotgan murojaatlardan ayon bo'ldiki, kreditga buyum olishda firibgarlar fuqarolarni aldashmoqda. Masalan, bir fuqaro oldiga boshqa bir shaxs, noma'lum shaxs kelib, uning nomiga kreditga buyum rasmiylashtirish kerakligini iltimos qiladi. Buning evaziga ozroq pul berishni va'da qiladi. Pulni ham beradi. Jabrlanuvchi fuqaroning nomiga kredit rasmiylashtiriladi. Maishiy texnikalarni olgan firibgar shu onda g'oyib bo'ladi. To'lovlar esa jabrlanuvchi fuqaroning bo'ynida qoladi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mana shunday vaziyatda firibgarlar tuzog'iga tushmaslik uchun fuqarolarni ogohlikka chaqirib qoladi. Agar sizga ham noma'lum shaxs, siz tanimagan odam kelib, sizning nomingizga kreditga buyum rasmiylashtiraylik, to'lovlarni o'zim amalga oshiraman, sizga muammo bo'lmaydi. Buning evaziga ozroq pul beraman desa, hech qachon, hech qanday vaziyatda rozi bo'lmang. Sababi u maishiy texnika yoki boshqa buyumni tadbirkordan kredit asosida olgandan keyin g'oyib bo'lishi mumkin. To'lovlarni esa siz amalga oshirishingizga to'g'ri keladi. Chunki shartnoma shartlarida shunday yozilgan. Uning ustidan arz qilishingiz mumkin. Arz qilgan taqdiringizda o'rtadagi shartnoma sizning zararingizga ishlashi mumkin. Chunki u yerda siz shartlarga rozi bo'lgansiz. Yana bir muammoli tomoni, odatda shartnoma shartlarini, bandlarini o'qib chiqmasdan qo'l qo'yaveramiz. Ya'ni imzo qo'yaveramiz. Tanishib chiqish kamdan-kam holatlarda uchraydi. Hurmatli fuqarolar, hech qachon noma'lum shaxsga, sizga notanish bo'lgan shaxsga ishonmang. Sizning nomingizga kredit rasmiylashtiraylik desa, beradigan oz miqdordagi puliga xursand bo'lmang. To'lovlarni aynan siz amalga oshirishingizga to'g'ri keladi. Yana bir marta qaytaraman. Shartnomaga kim imzo qo'ysa, kreditni ham, to'lovni ham o'sha amalga oshirishga to'g'ri keladi. Hurmatli fuqarolar, firibgarlardan ogoh bo'ling. Ular ishontirish qobiliyatiga ega bo'lishadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan diqqat piyoda profilaktik tadbirlari o'tkazilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan diqqat piyoda tadbiri o'tkazilmoqda. Keling, hozir kameramizga muhrlangan holatlarni tomosha qiling. Piyodalar o'tish yo'lagi va yo'lning qatnov qismidagi masofa u qadar ham uzoq emas, lekin erinchoqlikmi yoki boshqa sabab ular o'z hayotini xavf ostiga qo'ymoqdalar. Kamera nigohini payqagan qoidabuzar piyodalar yo'lni oxirigacha kesib o'tish fikridan qaytishdi. Ayrimlar esa bu ishni faqat men qilmayapman-ku deyishyapti. Har bitta fuqaro o'zi uchun javobgar. Tushundingizmi? Boshqalar uchun siz aybdor qilib olib keta olmaymanmi? Mana bu piyodalar esa svetoforning taqiqlovchi ishorasiga bo'ysunmasdan harakat qildilar. Yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan ularga tushuntirish berilib, qoida buzarlik ogohlantirish bilan kifoyalandi. Qarayapman, mashina yo'q. Yo'q, mashinasiz. Bu texnika-ku, bilmay qolasiz qatdan kelganini-da. Yo'q, aka, birinchi marta kechirsiz. Qarang, yo'lni belgilangan joydan o'ting. Xo'p, o'tib kelyapsiz, lekin svetofor taqla chiroqda xushob bo'lasiz. Sog' bo'ling. Qarang, qoida buzmang boshqa. Piyodalar o'tish yo'lagida uyali aloqa vositasidan foydalangan fuqaroga qoida buzarligini tasvirga olishimiz yoqmadi va u ruxsatimsiz meni tasvirga olishingiz mumkinmi deb savol berdi. Uning keyingi savoli esa bizni biroz o'ylantirib qo'ydi. Yashilda o'tayotganda mumkin emasmi? Yo'q, mumkin bo'lgan joyda. Yo'lni qatnov qismida uyali aloqadan foydalanib, gaplashib, bilan foydalanib, elektron vositalardan foydalanish mumkin emas-da? Shu to'xtatamiz. Hurmatli fuqaro.
Diqqat piyoda tadbiri davomida yana ko'plab qoidabuzarlik holatlari aniqlandi va bularning barchasiga tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan velosiped haydovchilariga maxsus yorug'lik qaytaruvchi nimchalar taqdim etildi. Bugun avtotransport oqimi anchayin o'sgan. Bu esa har birimizdan yo'l harakati madaniyatiga alohida e'tibor qaratishimizni talab qiladi. Harakat ishtirokchisiga aylandikmi, xoh ulovda, xoh piyoda, tegishli tartib qoidalarini chetlab o'tib bo'lmaydi. Joriy yilning 25-may sanasida bir fuqaro o'z yashash xonadonidan Spark rusumli avtomashinasi olib qochib ketilganligi to'g'risida ma'lum qilib, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga ariza bilan murojaat qildi. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida avtomashina ham, uni olib qochgan shaxs ham topildi. Ma'lum bo'lishicha, bir fuqaro boshqa bir shaxsni o'zining yashash xonadoniga mehmondorchilikka taklif qiladi va ular birgalikda spirtli ichimlik iste'mol qiladilar. Shundan so'ng kayfi taroq bo'lib qolgan mehmon go'yoki tamaki mahsulotini olib kelishni vaj qilib ko'rsatib, mezbonga tegishli bo'lgan Spark rusumli avtomashinani uning yashash xonadonidan olib chiqib ketadi va uning o'zi ham g'oyib bo'ladi. Kayf qilib bo'lganimizdan keyin sigaret tugab qoldi, Komoldan ham kirib ketdi ichkariga. Komoldan aka baqirdim. "Ho, aka dedi. Mashinangizni yopdingiz, shuna sigaret ichib keladim." Kalta etdilar. Ana turibdi ichirki deyildi. "Olingni tushib kelaveringiz" dedi. Bas kalta olib tushib ketdim pastga. Ko'rganingizdek, gumonlanuvchining so'zlariga qaraganda ular jabrlanuvchi bilan eski qadrdonlar, ammo jabrlanuvchining so'zlari esa umuman boshqacha. Kecha kechqurun olib qochilgan mashina. Kim olib qochgan? Üstte işletiyordu, şu üstlerine uyumda bana geldi, ben uyumda bir lap geldi, uyumda şu oturup işte yatarak dursam bizim maşını yok. Ben öyle sürmekte uzun yapsam kurtarmadı. Hozirda mazkur holat yuzasidan Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi, ya'ni transport vositasini olib qochish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Siz UzReport TV'da navbatchilik qismi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Yana ko'rishamiz. Salomat bo'ling.